Hello YouTube muxlislar bilan Mashazajon, meni yangi videomga xush kelibsizlar. Bugungi videoda man nomi nima edi? Ha, skeletlar maktabi ikkinchi qism videosini olaman. Bo'lmasam, let's go. Men kanalimga o'tib obuna bo'lib esdan chiqmasin. Deganimda Creeper bor. Ha, qarang. Man bitta reja o'ylab topdim. Bitta подписка, bitta 1000 so'm pul, yo'q, 5000 so'm pul. Demak, men bir do'kondan 4 million so'mlik kompyuter ko'rdim, 3 million so'm. Har bitta подписка ngiz 5000 so'm bo'lsa, agar bu video 100 ta подписчик yig'sa, 500 000, agar 200 ta yig'sa, 1 million. Bu yaxshi. Demak, men kanalga, mana do'stlar, bu yangilangan skeletlar maktabi. Xo'sh, bu xo'sh. Mana do'stlar. Xo'sh. E'tiborim bermaysizlar. Xo'sh. Mana bizni yangilangan, mana bu yerlarni gaz otib tashlagan. Endi e'tibor bermaysizlar. Ko'chada video olganim uchun ovoz eshitilishi mumkin. Mana shu yerdan mana bu sindirib tashlagan. Ya. La'nati. Ya, yonarkan. Ya, la'nati. Lavaga. Ya, la'nat, telefonim qotyapti. Iltimos. Ya, la'nati. Qara, uch blok. Ya, la'nat, xullas shu yerdan o'tasiz va sizning sovg'angiz siliz. Shuncha kam. Bu kam-ku. Ya, la'nati. Hamma la'nati demaymiz. Xo'sh, keyingi videoda o to'rt blokka parkur qildim. Bu yil nima deydi? Agar sizlar har bitta подписка agar 1000 so'mdan, 15 000 so'mdan bo'lsa, и 5000 so'mdan 200 ta подписчик bu 1 million degani va meni baxtli qilasiz. Bu YouTube'dan emas, o'zim dadam aytganlar. Agar har bitta подписчик ingga 5000 dan beraman deb aytganlar. Iltimos, men noutbukda stream qilmoqchiman. Iltimos, balkim bu yerdan o'tarmiz. Yer Ro'zmurod. Meni kanalimga o'tinglar, подписка ni tashlanglar. Qaranglar, men parkurda uncha zo'r emasman. La'nat, men nima dedim o'zi? Xo'sh. Kis kis Misha. Молодцы. Qarang, o'rnini bittada o'ldi. Xo'sh. Yo'q, ikkinchi o'q. Balkim uchinchi o'qdi. O, uchinchi o'qda o'ldi. Parkurni bilmayman uncha. O, lekin xo'sh, do'stlar, o'zimizni skeletlar maktabiga. Ye, men birinchidan vizir bo'ldim. Bu yaxshi. Tabriklang. Men tug'ilgan kunim 2026-yilda keladi endi. 2026-yilning 2 fevral kunida tug'ilganman. Iltimos, 2026-yilgacha hech bo'lmasa 1000 ta bo'laylik. Hech bo'lmasa 1000 ta ya. Shuni yig'olmaymizmi ya do'stlar? Bu skeletlar maktabi. Men hozir vizirman. Bu yerga kirib skelet bo'lishim kerak. Bo'lmasam bo'lmaydi. Bo'ldi. Ketdik endi. Xo'sh, men skeletlar maktabida o'ta zo'r bo'lib ketdim. Xo'sh, mana kallasiga tegish kerak buni. Bu birinchisiga eng osoni. Bu xo'sh, bu o'rtachasi. Bunga sal qiyin. Lekin oz, lekin menga oson do'stlar. Xo'sh. Lekin bu esa menga sal qiyinroq, lekin o tegdi. O, bunda ham tegdi. Xullas, men ancha zo'r bo'lib ketdim. Xullas, men zo'r bo'lib ketdim. Xo'sh, qarang. Mana. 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 Yetingmi qo'y. Mana. Mana. Gunpowder qayerdan keldi menga? Xo'sh. Ye la'nati. Ye ruz yana la'nati. Qaya bu uyimizni birinchi etajini ko'rsatmadim sizlar. O'zi birinchi etajda hech narsa yo'q. Mana balkim bittada o'ldi. Qo'rqib ketdim. Yana bir xona bor. Bu yer o'zi omborxona bo'lishi kerak edi. Bilmadim, Viktor do'stim qurmoqchi. Balkim u do'stim bilan ham video olaman. U video ol, u bilan video oling degan ish. Agar u bilan video olay desam, 15 ta like yig'ib bering. Shunday. Ya, vizirni kallasini taqmabman. Endi meni o'ldirishadi, mayli. Adım Hamdi Razmikan Mahat. Xo'sh, shu videoni to'xtatdik, omon bo'ldi do'stlar. Xo'sh do'stlar. O, bu yaxshi. O, la'nat, повторить попытку. Va 3 blokka parkur. O, qila oldim. Oson. Balki mana bu joyga boraman. Men skeletman hozircha. Xo'sh, yo'q. Endi u yerga parkur qilib boraman. Parkurdan men o'tolmayman-ku, la'nati rozmodlar. Xo'sh, bular biladi nima qilishni, la'natlar. La'natlar bo'lsin bularga, la'natlar. Iloyim shu rozmod ismi pasportini o'chib ketsin. Iya, parkurni ichi. Xo'sh. Xo'sh, endi u yerga parkur qilib boraman. Nimagadir 20 minutdan 15 minutdan ko'proq videolar chiqmayapti. Men bilmadim nimaga. Hisob raqam kiriting deyapti. Ya'ni nomerimni. Nomerimni kiritsam ham bu nomerni kiritib bo'lmaydi deyapti. Nomerimni yaqinda olganman. Nima qilish kerak bilmadim. Balkim kommentariyada yozib o'tarsizlar. Xo'sh, mana shu ko'chada video olmay deyman. Lekin uyda odam to'la bo'ladi. Odam yo'q paytida maktab bo'ladi. Bu qanday insofsizgarlik? Men bu yerdan atayin obunachilarim oxirigacha ko'rishim uchun yo'q qilganman. Xo'sh. O, bu yaxshi. Yo'q! La'nati. Xullas, shu yerga borishim kerak men nima bo'lsa ham. Lavadan boraman. Texnologiya, ashanati. Texnologiya. O, o'zimni o'ldirdim. Lekin u yerga borish o'ta qiyin. Balkim do'stlar, lavaga, mana shu lavaga tezroq yetib olsam edi. Men bu Ro'zimrod ismimni hazillashdim do'stlar. Ro'zimrod yo'q. Srochni men Ro'zimrod emas. Agar Ro'zimrod bo'lganda men boshqa o'z tepaga chiqyapmanmi? Balkim tepaga chiqayotgandir mana. Ha, o chiqayotgan ekanman. Asta asta tepaga chiqar. Qutlug' bo'lsin, Shahbon. Iya, Shazimjon. Ya, men dadamni ismini aytganman. 100% bu ismim dadamniki. O, asl texnologiya. Xo'sh, meni IQ'im cheksiz bo'lgani uchun yana bundan chiqamiz. Texnologiya. Ya. Ha, ashanati. Texnologiya. Takka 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 tak takka texnologiya. Balkim yetib qolgandirman. Xo'sh, balkim yetib qolman. O. Yer la'nati, kimdir otdi meni. Ro'zmot. Men ana shu Ro'zmotni topib olsam, pasportidan o'tib yuboraman. Men nima, skelet bo'lib endi Groxga o'xshamaymanmi? Men hali Groxni maskasini topib kelaman. Senlar bilan keyin ketdi keldi qilamiz. Ro'zmot. Men bu Ro'zmotni ikkinchi ko'rsam o'ldiraman. Iye. Ha. Bo'ldi. Mana sen biling hali. Men skeletman. Tayoq so'g'amiz, do'stlar. Mana menga olovda qarshi dam bor. Mana olovli tayoqcha kerak skeletlarga. Qilib ish ketmadi deb o'ylayman. O. Va skeletlar yerlar o'zini mana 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 hobbitga. O do'stlar. Xo'sh, 5 ta bo'lsa videoni tugataman do'stlar. Ay. 5 ta bo'larmikin? To'rtta. Beshta bo'ldi. Balki 10 ta qilamiz. Ha, 10 ta. Oltita bo'ldi do'stlar. Ro'zmot, men buni pasportini aslida o'chirib tashladim. Yo'qim qolmabdi. Ro'zmotlar. Yangicha gap, ro'zmotlar. Ro'zmot. Men bu ro'zmotlarni o'qib qolmagani uchun. Xo'sh, Ro'zmot. Balkim videoni tugatarman deb o'ylayman. Lekin hali emas. Ya, menda blok bor ekan. Lekin men tepaga bu bilan chiqa olmayman deb o'ylayman. Xo'sh, men mana shu yerda videoni tugataman. Hozir do'stlar. Xullas do'stlar, hammaga xayr. Bu skeletlar maktabi 2-qism bo'ldi. 3-qism chiqsin desanglar, atiga 15 tagina shu videoga 15 ta like, 15 ta podpiska, yo'q, 50 ta podpiska bersanglar, bu video 15 ta likedan keyin bu videoni 2-qismi chiqadi. Esinglarda bitta podpiska 5000 so'm. Men tezroq kompyuter olishim kerak. Xullas, hammaga xayr. Hammaga xayr. Videoni ko'rganingiz uchun salomat bo'ling.